Jizzax Center aboylari. Assalomu alaykum, assalomu alaykum barcha-barchaga. Kamoldin us kanal muntazam kuzatib borayotgan yurtdoshlar. Xullas, kim aboy narxlarini kutayotgan bo'lsa, bizning kanalimizdan biz hozir moshni qilib eng arzon joydan sizlarga ko'rsatib beramiz. Manzil Jizzax shahrida, prospektni boshlanishida, hamma bilishadi bu yerda. To'g'ri kelaveramiz, mana bu burchakda. Mana bu qisqacha turibdi, aboy deb yozib qo'ygan, to'g'ri kirib kelaveramiz. Ikkinchi etajida moshni aboylar bor. Xo'p, do'stlar, mana ikkinchi etajga kirib keldik. Ko'rishimiz mumkin, bu yoqlar qator bu yoqqa qarab aboy ketgan. Bu tomoni ham to'la aboy, mana har xil aboylardan ko'rishimiz mumkin. Xo'p, do'stlar, bular Xitoy, Italiya aboylari hozirgi kunda aksiyada ketyapti ekan. Narxlari qanchadan bo'lyapti bu yerda? Qanchadan qanchagacha? 16 kvadratlarimiz. 16 kvadrat ha, mana bular. Bular 16 kvadrat. Bu moyishimi yo? Ha, super moyishi bular. Moyishi, suvda bemalol yuvib, artib. Aksiyadan oldingi narxi 350 edi, hozir 280 mingga tushgan. Ha, aksiyadan oldin 350 ming so'm bo'lgan, hozir 280 ming so'mdan beryapti. Tushunali, har xillari bor do'stlar, mana gullilari, abnatonni, hozirgi atachen to'qilyapti-yu domlarda. Mana o'shanaqangi yaltir, yultur, xullas eng oxirgi fasondagi aboylar. Xo'p, har doimgidek pastdagi nomerlarga bog'lanib kelamiz. Manzillarda aytdik, Viber juda ham ko'p ko'rishimiz mumkin. Bular 10 kvadratlilar, ha? 10 kvadratlilar. 180 ming bo'ladi. 180 ming so'm. Hozir eng arzoni 180 ming so'mdan bo'lyaptimi? Aksiyadagi. Aksiyadagilar 180 ming so'mdan. Tushunarli. Endi ochsak bo'ladi. Mana bundan qasdim. Bu tomon. Ha, bu yoq ko'rinmasa. Bular qanday? Bular ham 180 ming so'mdanmi? Ha, 180. 180 ming so'mdan. Qisqacha ochib ko'rsatamiz. Mana bu yerda ham har xillar bor ekan. Raspandiga, koridorlarga yaxshi. Ha, do'stlar, gulli xohlaganga gulli. Mana bu bunaqasini ancha bo'ldi ko'rmaganimga. Bu qanaqa? Dekorativni. Bularni asosan spaniyaga dekoratsiya qilib bo'lishadi. Koridorlarga dekoratsiya qilishadi. Do'stlar, mana ko'rishimiz mumkin, har xil dekorativni aboylar ham hammasi bor. Xo'p, bundan ham arzonlari bormi? Pol moyishchilarimiz bor. Pol moyishchilar qayerda ular? Nariga ichkari xonada. Qani? Mana bu rossiyska bo'y. Bular, ha? Mana bu rossiyska bo'ladi. Mana bular. Ha, 350 mingdi. Hozir aksiya narxi 250 ming bo'lgan. 250 ming so'mdan aksiyada do'stlar. Rossiyska. Boyagi devorlarni dekorativni shtukaturka qilishadi, o'shani aboy varianti do'stlar. Ko'pchilik endi chetda yurganlar bilishadi buni. Arqalarda ham. Har xillari bor. Narxi 250 ming, aksiya 250 ming so'mdan bo'lyapti. Oho, bu yerda har xillar bor ekan-ku. Mana ko'rishimiz mumkin do'stlar, bir-biridan chiroyli. Hozir bu aksiyalar qachongacha davom etadi? Aksiyalarimiz shu. Davom etadi, dalshi. Dalshi. Siz aksiya to'xtab qolmaydi. Tugamaydi, ha? Mana shu aksiya oldingi narxlarini aytdingiz. Oldingi narxi 350 mingdir, rossiyski. Tushunarli. Hali ilinmaganlari ham bor-da bularni. Keyin do'stlar, lyustra xohlovchilarga bir 200 300 xil lyustralar olib kelib tashlagan, ko'p ilinmagan ekan aka. Ha. Yana bormi bu yoqlarda ham? A, bu klassikami? Bu klassika. U yerda ko'rganingiz haytekli. Ha. Bu klassika ekan, xuddi haytekka o'xshab chiqargan. Haytek uylarga ham mos kelaveradi bular. Ha, tushandi. Asosan mehmonxonalarga yaxshi tushadi. Qani, bu xonamizda nimalar bor? Bular ham moyishcha bo'lar. Xitoy, Italiya. A, bu juda ham ko'p ekan do'stlar. Qayerdiki bular? Xitoy, Italiya. Bu ham Xitoy, Italiya. Muncha ko'p, necha xil obshi aboylarni xili? 1000 xilga yaqin bo'ladi. 1000 xil? Oshadi, nima? Berga kelib odamlar tanla olmay garang bo'lsa kerak, ochig'ini aytsak. Juda qiyinda, uyimga mana bunisi yoqib qolsa, keyin buni ko'rasiz. Yana tovarlarimiz yo'lda kelishyapti. Ha, yana tovarlar bor bundan tashqari. Yana tovarlar bor, ilinmagani ancha. Tushunarli. Do'stlar, xullas. Ana shunisi zo'r ekanda bo'yim yetmadi-yu. Do'stlar, mana aboylarni ko'radigan bo'lsak, xil-xil bo'lib yotibdi. 1000 xildan ziyod aboylar bor. Faqatgina kelib tanlashingiz kerak. Aha, tushiring qani. Xo'p. Do'stlar, mana marmorli aboylar ham bor. Ko'rishimiz mumkin. Dahshat ekanligi.
Xullas do'stlar, mana ko'rishimiz mumkin. Endi opamiz to'g'ri tushunasizlar, videoga tusholmaydi. Mramorni ham har xildan bor ekan. Juda ham chiroyli lekin. Ranglari har xildan bor ularda ham. Ranglardan kelibdi. Necha puldan bo'lyapti bular o'zi? Bu yerdagilarimiz 200 ming so'mdan. 200 ming so'mdan, mana shu yerdagi bular 200 ming so'mdan bo'lyapti. YouTube orqali kelishakonlarga bonuslarimiz ham bor. Kamoldin uzdan именно men nomimni aytib kelsa, necha foiz skidka qilib beramiz? 10% skidkasi bor. Ana do'stlar, bir og'iz meni nomimni aytsalaringiz, bo'ldi, skidkasi bilan chiroyli qilib berishadi. Mana gulli, mramorni, yana qanaqalar bor? Qaytiklarimiz bor. Fason juda ham ko'p ekan, lekin mana bu yoqda 5 svetni, ya'ni anatomiyani xohlaganlarga ham mana mamnaqalardan bor, ko'rishimiz mumkin. Bular ham 200 ming so'mdan-a? Men bular ham Ispaniyaga chiroyli chiqqan. Atta chento mana yana bu boshqa chiroq ekan-a? Ha. 90% attachentolarimiz bor. Hozirgi kunda ko'pchilik shu attachento usulda uylarini obod qilishyapti. Qaytiklar bular. Oshxonalarga yaxshi chiqadigan. Bular high-tech fason ekan. Ya'ni amnaqangi g'ishli deydimi, qanaqa? Mana shunaqa fasonlar do'stlar. Bu ham chiroyli. Gap yo'q. Bu xonada ham abuylar to'la do'stlar. Bular polmoyishi abuylarimiz. Bular polmoyish. Narxi qanchadan bo'lyapti bular polmoyishlarni? 115 ming so'mdan eng arzoni. Ha. Eng arzoni. Bunga yana skidka bormi yo shu eng maksimalni arzonligimi bu? Shunday. Eng oxiri 115 ming so'mdan bo'lyapti ekan do'stlar. Bu polmoyish, ya'ni qanday tushuntirsak? Yuvib bo'lmaydi-da. Prosta artib qo'ysa bo'ladi. Artishga bo'ladi, yuvib bo'lmaydi, to'g'rimi? Ha. Kuchli. Chunki qog'ozi ko'proq bunda. Ha. Endi uyga do'stlar bir marta qilgandan keyin yaxshisini qo'yish kerak, yaxshisini yopishtirish kerak. Mana har xildan ko'rsatdik. Cho'ntak bobidan ham bor bir xillar. Nima deydi? Ijaraga beraman deb turib, tap-tap remont qilib, oddiygina qilib beradi. Unga mana bu. Mana bo'ladi. Ispaniyadan kirib ketmaydi-ku. Xo'p, mana bu yoqda ham bor ekan mana 115 ming so'mdan do'stlar, mana shunaqangi mramorni abuylarni olib ketsangiz bo'ladi. Ko'rishimiz mumkin, juda ham chiroyli ekan. Mana buni qarangizlar. Bir-biridan chiroyli. Xullas, mana shu xonada hammasi 115 ming so'mdan-a? Mana bular turetskiy bo'lmoqlar. Bular turetskiy. Bular ham 180 ming so'mli. Bular anatomiya ekan ko'proq, turetskiy. Qaytiklar. Mana bular mana shu zo'rga. Necha pul dedik buni? 180 ming. Oy, 180 ming so'm mana shu ham zo'r ekan. Bogatiy ranglar ekan-da, a? Bular turetskiy stilda-da. Uncha bachkanaligi yo'q. Nejniroq. Shunarli. Xo'p. Bunga kerak bo'ladigan kleylarmi, qo'shimcha materiallar bormi sizlarda? Kleylarimiz, oha boylarimiz bor. Asim kleylarimiz bor. Ustalarimiz yaxshi bilan asim kleylar. Mana bular. Meni obunachilarimga bitta-bitta bonusga berib yuboramizmi? Buni o'zi necha pul donasi? Bular 110 ming so'm. O, bu bitta abuy bilan teng ekan narxi. To'g'ri kelmas ekan. Yaxshi. Haligi malarni pichoq deydimi? Ular bor. Pichoqlar, shpatellar bor. Ulardan bonus qilib beramiz. Bonus qilib beriladi. Yana nima qoldi? Patologni. Xo'p, bu yerda mana patologni yuqa abuylardan ham bor, ya'ni anatomni bemalol ustidan kraska qilsa bo'ladi. Metraj qilib ham beramiz. Metraj ham qilib beriladi mana shuni o'zidan. Buni moyish emas bular? Yo'q, buni ustidan emulsiya qilinadi. Prosta rang beriladi, bo'ldi. Bir xil rangda turibdi mana, har xilidan bor. Xo'p, do'stlar, bu yerga kelganda abuyingizga moslab mana bunaqangi ugalok deysizmi, malarni ugalok i mana bunaqangi plintuslar har xil rangidan bor, ko'rishingiz mumkin. Abuyga moslab bitta joydan olib ketsangiz bo'ladi. Xullas, pastdagi nomerlarga bog'lanib kelaveramiz. Yo'q abuyni o'zi yo'q, 1000 xildan ziyod abuy. Kamoldin uz nomidan kelsangiz, obязательно bonuslar, skidkalarga ega bo'lasiz.